Полный ходовой ga keldi. Xudo xohlasa, buni chiroyli qilib, sifatli va garantiyali qilib berma. Yaqinlar, o'zini eski holatdagi amortizatori. O'sha Nexia 2 ni ходовой qilinadigan holatlarni ko'rdinglar o'zinglar. Har doim sifatli Koreya garantiyali narsalar hozir qoqilyapti. Mashina уже tayyor bo'lyapti, xudo xohlasa. Bizni do'konimizga Jasurbek degan klientimiz kelgan, o'zlaridan bir ikki og'iz gap so'z bilib olaverasizlar. Endi bu yerda anchadan beri olib kelaman mashinamni. Ustalari juda yaxshi, yaxshi, mustahkam ish qiladi. Narsalari ham original запчасть lar qo'yiladi. Shuning uchun shu yerga anchadan beri olib kelaman. Shu. O'zinglar mana eshitganlaringdek, bag' aytyaptilar, anchadan basi bu do'konda klientiman. Sifatli original запчасть lar har doim beramiz, doimo xizmatinglardamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kuninglar xayrli va barokatli o'tsin.